Ey, yema o'sha do'kani. A pishsin shu o'lgur, ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdik. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindimda, ne stressga chiqib qolibman. Ne mashina dish, bang, pishdi mashina. San bola yomon zarar ko'randa bo'lsan de. Mashina qani? Metallonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan, maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman de. Voy! Molxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga hali ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. O'nta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Пожарныйdan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan.